Qo'l bermas, quchoqlashib ko'rishaylik. Hayron bo'lmang, siz meni tanimaysiz. Ammo men sizni juda ham yaxshi bilaman. Siz katta qalb, buyuk idrok egasiz. Siz mehmon, shoirsiz deyman-a. Ham shoir, ham olim. Do'stga do'st, zolimga zolim. Nazokatxon ta'rif qilganlarcha bor ekansiz. Yulduz emas, oy ekansiz, go'zallikka boy ekansiz. Shu tufayli maskanim durmali endi mudom sahnalarda. Yashay. Qotiligman sani derman, necha ming bor yana chiqsam alam joy, chiqsam alam. Voy-vo. Bilagingiz buncha yumshoq. Voy, qo'yib yuboring. Voy, uyalmaysizmi? Qo'yib yuboring. Jonim, ichkari kiring. Nega? Ichkari kiring, gap bor. Nega? Siz hali yoshsiz. O'yin kulgi, xushchaqchaqlikni yaxshi ko'radigan oq bilay, lo'm bilama ayolsiz. Mana vinodan ozgina iching. Bir piyola may uzatdim, ichmasang ham mayliga. Bir dam o'ltirib tugmalarni yechmasang ham mayliga. Na bo'ldi nigoro biza aslo qaramaysiz. Guldek ochilib buncha yuqumroq qaramaysiz. Oramizdagi do'stlik, muhabbat abadiy bo'lsin. Bo'lsin. Azizim, shoirona gaplarga kiyim qilib bo'lmaydi. Shoirona gaplarga osh pishmaydi. Pul kerak, pul. Tilni sayratadigan ham, dilni yayratadigan ham, oilaga totuvlik, maza kirgizadigan ham, gina gudurat, janjal, g'alvani ushlandasi ham pul. Pul topish yo'lini axtarish kerak. Pul, pul, pul. Uyni to'ri hamma vaqt sizniki bo'ladi deganingiz hali shumidi? Uyni to'ri ilgari bo'sh edi, endi band. Bir qari hol bo'lmasin, uylaringiz buzilmasin deb shunchadan bir indamay kelyatdim. Hay bugun nima bo'ldi-yu, og'zimdan lop etib chiqdi. Hazillashganga shunchami? Qachondan beri men sen bilan hazillashgan bo'lib qoldim? Ha?